Vau, yumshoqligini, endi mazasini ko'ramiz. Eng qimmatli булочка larni ham ortda qoldiradigan retsept. Iliq sut, shakar, дрожжи, tuz, hammasini aralashtiramiz. Ozgina yog' qo'shamiz. Kerakligicha un qo'shib, yumshoqqina, qo'lga judayam yopishqoq xamir qoramiz. Xamirimiz ustidan yana ozgina yog' qo'yib, ustini yog'lab, oshirishga olib qo'yamiz. Bu булочка ni mazasini zo'r qilgan shu olmalar bo'ladi. Olmani терка dan chiqazib, ustidan shakar sepib aralashtiramiz. Oshgan xamirimizni ozgina yog'lab, sekin qo'lda yoyishni boshlaymiz. Yoyish judayam oson, o'qlovchi va unaqa narsalar kerak emas. Katta qilib yoyib olganimizdan keyin shu formalarda kesib, ichiga начинка larni solib olamiz. Men shu ko'rinishda qildim, lekin xohlagan ko'rinishda qilsangiz bo'ladi. Булочка larimizni 10 minut xonada qoldirib, keyin qizib turgan духовка da pishirib olamiz. Булочка larim pishishi bilan yugurib choy damlashga tushdim. Simpati choylari, aynan shu mango marakuyaligi judayam yuragimdan boshqacha joy oldi. Булочка larimiz tayyor. Uyimda narsam qolmadi, ro'zg'orim yo'q deydiganlarga bahona bo'lmasligi uchun shu retseptni o'rgatdim. Ustiga tuxum surmasiga ham ko'rdinglarmi, qanaqa qizarib, chiroyli bo'lib chiqdi. Булочка larimiz issiqligida сахарный pudra sepamiz. Ishoning, buni mazasi shunaqa zo'r chiqdi. Qimmatbaho булочка lardan hech ham qolishmaydigan judayam mazali булочка bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, profilimga obuna bo'ling. U yoqda bundan ham zo'r retseptlar bor. Videoga layk bosib, tanishlarga jo'natib qo'yinglar.